Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum va Abzor kanalining hurmatli obunachilari. Bugun biz Toshkentdamiz 20-fevral hurmatli obunachilar. Sizlarga va'da berganmiz o'tgan safargi videolarimizda eng arzon qurilish materiallari sotiladigan joyda Abzorni qilib beramiz deb. Toshkentda Sklad bor ekan. Rossiya va Belarusiyadan optim tovar keladi mana shu yerdan. Boshqa joylarga tarqaydigan joy bor ekan. Eng asosisi donalab ham sotishar ekan arzon narxda va optim narxda ham qilib berishar ekan. Video davomida barcha ma'lumotlarni aytib o'tamiz. Videoni oxirigacha tomosha qilinglar. Aziz obunachilar, ko'ringlar narxlarini. Agar sizlarga ma'qul keladigan bo'lsa, buni yana to'liqroq yana abzor qilib beramiz. Hozir barcha ma'lumotlarni video davomida aytib o'tiladi. Oxirigacha tomosha qilasizlar. Telefon raqamlari ham joylashtirib qo'yiladi. Vodiy Abzor kanalimiz deb murojaat qilishlar mumkin. Mana bir ham vod qurilish mahsulot sotadigan firma skladi. Obunachilar, sizlarga Mahmudjon akamiz ma'lumot berib o'tar ekan. Hozir akamiz bilan birgalikda bu yerdan boshlab hammasini narxlarini qo'limizdan kelgancha yoritib berishga harakat qilamiz. Kamchilik xatolar bo'lsa uzr so'raymiz aziz obunachilar. Xudo xolasa tovar kelishiga anaqa qilmay qolibmiz. Hozir ko'rib qo'yganimiz uchun sizlarga bir qator narxlarni yoritib beraylik dedik. Tovar kelganda ham aytib o'tamiz. Ya'ni yana bitta narsani eslatib salab qolishlarini xohlardim. Sasnaga oid bo'lgan har qanday xizmatlaringiz bo'lsa, akalarimiz qilib berishar ekan. Qanaqa taxta kerak bo'ladigan bo'lsa telefon qilib aytsanglar, optim narxlarda sizlarga kubasini hisobda chiqarib beradi. Yana Vodiy Abzor kanal obunachilari uchun skiteralar mavjud va juma kunida Toshkent shahri bo'ylab dastak bepul dedilar. Albatta. Juma kunida Toshkent shahri bo'ylab dastak bepul ekan. Qaysidan boshlaymiz aka? Undan boshlaymiz. Mashinalarning ma'lumotini aytib o'tsangiz. Bu razmerimiz 34 ga 14, uzunligi 6 metr, sasna mahsulotimizni. Narxi 114 ming chiqyapti. 114 ming donasiga. Donasiga kubasiga $340 qilib beramiz. Kubasiga $340 qilib berilyapti. Xo'p, kengilarchi. Kengilari, mana bu listvaklarimiz bor, pochkali. Listvaklarimiz 4 metrli hamda 6 metrli listvaklarimiz bor. Aytilgan razmerda hammasi xudo xolisi qilib beramiz. Bu 6 metrli. Buni narxini aytib o'tmadingmi listvakni? Narxlari $380. $380 hisobida. Kubaga. Donagachi. Donaga har razmeriga qarab qilib beramiz. Ha, razmeriga qarab. Razmerlar har xil buniki. Buni necha metrliklar bor o'zlari? 4 metrli hamda 6 metrli. 4 metr, 6 metrligi bor-a? Aha. Shuna. Keyin mana bu yerda bor. 4 metrli listvakimiz. Bu sifatlari zo'r. Sifati zo'r ekan ama. 4 metrga bu yog'i nechiga necha bo'ladi? 17 15 ga 42. 15 ga 42 bo'ladi. Uzunligi 4 metr. Donalab narxi qancha dedik? Donalab narxi 118 ming so'm chiqyapti. 118 ming chiqyapti. Kubasiga $380 chiqyapti. Endi haligi qana qilib dastavka qildiramiz degan savolingizga dastavkalar sizlar yuklab jo'natasizlar. Yuklab jo'natamiz. Mashinada gaplashib, yuklab jo'natamiz. O'zi hali vodiydan ham xaridorlar ko'p keladimi sizlarga? Albatta, albatta. Vodiy ko'p chiqarasizlar? Chiqaramiz, juda ko'p chiqaramiz. Bularchi, bu pochkali taxtalarimiz, zavod taxtalarimiz. Bularning narxi $365 qilib beramiz. Sifatlari juda zo'r. Razmeri 43 ga 43 ga 10. 43 ga 10, uzunligi 4 metr. 4 metr. Donalab narxi aniqmi, aniq emasmi buni? Donalab narxi. Sizlar asosan optim sotganlar uchun donalab narx chiqarish qiyin bo'lar ekan-a? Ha, qiyin bo'ladi bizga yozgina. Optim bo'lgani uchun donalab narxini chiqarish qiyin bo'lyapti, shuning uchun kamchilik xatolar bo'lsa, telefon qilib qilsanglar, so'rasanglar, aytib ham o'tishadi. Donasi 70 mingdan chiqyapti. Donasi 70 ming so'mdan chiqyapti. Bularchi, buni aytib o'tdikmi, aytmadingmi? Bu gimnofkalarimiz. 21 ga 14 li razmerimiz. 21 ga 14. Uzunligi 4 metrli, zavodniki bu ham. Buni kubasi qancha? Kubasi $360. $360 donalab. Donalabimiz qancha? Donasi 52 ming so'mdan chiqadi. 52 ming so'mdan donasi. Tushunarli. Bu yerda ya'ni listvaklarimiz. Bu upakovka qilingan ekan. Upakovka qilingan quruq taxta. Quruq taxta. Bularda ma'lumotni aytib o'tmadigan-a? Endi naridagi bilan bir xil. Bir xil, bilan bir xil. Narigidan bir xil. Tushunarli. Keyin nimalar bor? Aytib o'tmagan. Razmerda xudo xolisa chiroyli qilib chiqarib beramiz. Keyin sizlarda faqat taxta mahsulotlarimi yoki boshqa qurilish mahsulotlari ham bormi? Yo'q, faqat hozir taxta mahsulot, reykalar, reyka, sasna, listvak. Bularni aytib o'tmadingmi aka? Bular
18'ga 7 li razmerimizni. 18'ga 7 li. Aslında bunu tomga tunkan tegiga ishlatishadi. Narximiz? Narxi 350 dollar qilib beramiz buni. 350 dollar. Pochka bay. Har doim aytilgan narxdan tushib berishar ekan. Tushib beramiz. Optim olmoqchi bo'lganlarga ham tushib beriladi. Telefon qilganlarda narxi kelishiladi. Donalardan ham bitta aytib o'tamiz, hozir hisoblab. 20 ming so'm chiqadi donasi. Donasi 20 ming so'mdan chiqar ekan. Xo'p, keyin bularmizchi. Bular starapilga. Starapilga 4 metrli bruslarimizni, taxtalarimizni. Qalinligi 48'ga 14 li. 48'ga 14 li. Optimi narxi. Uzunligi 4 metrli, optimi narxi 335 dollar qilib beramiz bularni. 335 dollar qilib. Hozirgi kunda skidkada. Donalarni ham aytib o'tamiz. Donasi 102 ming so'mdan chiqyapti. Donasi 102 ming so'mdan chiqyapti. Bularchi? Bular lisvaklar. Buni aslında o'sha rekaga olishadi, rekaga tom anaqa stoykalarga olishadi. Bu ham uzunligi 4 metrli 5ga 9 razmerimizda. 5ga 9 razmerda. Kubasi 380 dollar. Kubasi 380 dollar donalab. Donasi 77 ming so'm chiqadi. Donasi 77 ming so'm. Bularchi? Bular 43 ga 14 li razmerimizda 17 hamda. 43 ga 17 razmerli. Uzunligi 4 metrli. Uzunligi 4 metrli. Kubasiga 300 necha dollar? 380 dollar. 380 dollar. Donalabga olaman deganlarchi? Donalabga hozir. Briz 4 ming so'm chiqyapti donasiga. Briz 4 ming so'm. Aziz obunachilar, bu sasna tere mahsulotlarimiz. Tere mahsulotlarini o'tgan safar yoritganmanda narxi qimmat bo'lishi mumkin, lekin sasnaga bu hozir arzon. Chunki siqiladi. Siqiladi har doim arzon bo'ladi. Akalarimizga keladi, mana yuk ham tushayotgan o'zi. Yuk keladi, tushadi. Shu yerdan keyin vodiy boshqa joylarga olib ketib sotishar ekan. Mabodo endi kattaroq qurilish qilayotgan odam bo'lsa, misol, bu yerdan olib ketsa, yo'l kiralari bilan bo'lsa ham albatta arzon tushadi, to'g'rimi? Arzon tushadi, ancha arzon tushadi. Vagon baytsil, vagon bayt, fura baytsiz, fura bay. Chunki vodiydan ko'p klientlari bor ekan. Bu qanaqa taxta mana bu? Chap qo'limizda. Bu ham lisvakli. Razmer katta shakli yo'q ularda. Buni neabrizma variantida bu. Ha, ha. Neabrizma varianti mana bunday variant. Kesilgan bo'ladi. Hali kesilmagan varianti. Kesilmagan, kesilgan, lekin razmeri har xil. Bitta 50 roq, ko'proq, ko'proq. Qarang. Kattalari ham bor ekan, kichinalari ham bor ekan. Tushunarli. Buni narxi aniqmasa baribir. Poyezd o'tganmi bu yerdan hozir? Hozir relist vagonga kiradi. Ha. Mana bitta vagonimiz ortilyapti. Bu qayerga jo'natyapsizlarmi yoki tushiryapsizlarmi? Buni jo'natyapmiz. Ha, bu qayerga vodiygami? Yo'q, Voxaga jo'natyapmiz. Voxagami? Ha. Qanaqa bo'ladi dastakkilar? Yo'l kirasizmi, misol 50 kelik qilasizmi yoki kelishiladi klient bilan, o'shanga qarab qilib beramiz. Olayotgan mahsulotiga qarab, o'tgan mahsulotiga qarab, o'shanga qarab kelishtirib qilib beramiz. Mashinalar bo'lmasa, mashina topib o'zimizdan mashinalarimiz ham bor. Xullas, kim telefon qilsa, masalan, ishini hal qilib berlar ekan. Ishini hal qilib beramiz, xudo xolisa. Xolisa. Assalomu alaykum, hurmatlilar. Datvan salom. Aha. Qaysi kata to'g'ri? Bo'ldi, bo'ldi. Vodiy abzor ko'rsatdi, bo'ldi. Yana qaysi narsalarni aytib o'tmadingiz? Mamut Jumov kelarimiz bor, xolis ko'rsatamanmi? Hozir Mamutni kelamiz. Keyin poltaxtadan ham ko'p so'ragan mendan. Poltaxta juda ko'p, hozir etilgan razmerda chiqyapti. Seximizga hozir olib boramiz, o'shanda ko'rsatamiz. Bu yerda 25 ga 14 li razmerlarimizni, uzunligi 4 metrli, kubasiga 335 dollar bo'yapti. 335 dollar. Ha, mana bu 9 ligimiz bor, 4 metrli, 25 ga 9 li. Hozir kunda skidkada 325 dollar qilib beramiz. Ha, 325 dollar. Donalab ham narxini aytib o'tsangiz. Donalab ham narxini aytib o'tsa, qiziq. Albatta. Donasi 33 ming so'm chiqyapti. Donasi 33 ming so'm. Hmm.
sıfatlar juda zor plyusovoy taxta hammasi. Plyusovoy hammasi. Hammasi plyusovoy taxta. Keyinchi yana nimalar bor? Nar tomonga ko'rsatib. Bu yerda mana bu yerda ham listvaklarimiz bor. Bu yerda brusi 6 ga 17 14 razmerlarimiz. Keyin bu yerda 2 ga 9, 2 ga 11 lik lapshalarimiz bor. 2 ga 9 razmerimiz. Uzunligi 4 metrlik quruq taxta. Hozir vodiyga aslan mashinani olishyapti, ko'zi kam. Rekaga mo'ljallangan. İdealni taxta bo'ldi hozir kunda. Bratskiyniki. Hozir kunda skidkada 315 dollar bo'ldi. 315 dollar kubasi. Kubasi 315 dollar optimga oladiganlarga. Agar donabay desiz, donabay ham qilib beramiz. Hozir donabayni ham aytib o'tsak. Donabay 25700 so'm chiqyapti. 25700 so'm. Keyin misol bir kubasida nechta dona o'zi bo'ladi taxminan? Bir kubasi 139 ta dona bo'ladi. Agar 2 ga 9lik bo'lsa, 2 ga 9 bo'lsa 139 dona bo'ladi. U demak, kuba olgan odam yutib ketar ekan-da bu yerda. Albatta, albatta. Kuba olgan odam ancha narxdan tushar ekan. Keyin bu yerdagisi, men bir xilmi kelasi ham. 25 ga 9 hozir kuni skidka bo'lgan. 25 ga 9. Buni narxi ham bir xil narga mana kubasi. Mana bir xil. 315 dollar. Aha. 315 dollar. Taxta bozor, Ibn Sino taxta bozor orqa tarafida joylashgan, Yoshlinch mahallasida Dreamwood nomli korxona. Toshkent viloyati, Zangiota tumani. Zangiota tumanida. Telefon qilib lokatsiya tashlab berasizlar, kimoshib olganlarga. Albatta. Chunki yo'l-yo'lakka kelgan shofir akalarimiz kirib o'tishadi-da. Albatta. Olib ketgani. Xudo xolisa, kelsa xudo xolisa chiroyli narxda qilib beramiz. To'y birinchi qo'l.